Bugun meni kechir o'quvchim. Izlayapman eng xunuk so'zlar. Bugun mutlaq buzildi tinchim, ruhim minal qasosni izlab. Daryo bo'ldi uch go'dak qoni. O'z otasi qassobi, yorab, faryod tutdi yeru samoni, arsh turibdi qoshimda titrab. Uchta go'dak, uch norasida, qo'llarini mahkam tutdilar. Qotil, johil dunyolarini yetalashib tashlab ketdilar. To'kilmasa deydi otalar, farzandining soch tolasini. Hatto fashist nomli maxluq ham o'ldirmagan o'z bolasini. Qanday ko'zing qiydiya, razil, qanday qo'ling bordi so'ygani. Uchta go'rga aylanding sen, bil, har kun uchta bolak qo'ygani. Har pichog'ing suqayotgan payt yolvorgandir uch sho'rlik go'dak. Bu dunyoda nimang qoldi, ayt, uch do'ppaygan qabrdan bo'lak. Senga bo'lsin. Senga bo'lsin eng og'ir jazo. Ola olmay ming yildan ham ko'p. Har bolangni sog'inganingda qoni ketmas, qo'llaringni op. Qanday ko'zing qiydiya, Rasil. Qanday qo'ling bordi so'ygani.